Sevishganlarga rosa qiyin. Ayniqsa yigitlarimiz qiz bola bilan uchrasholmay qiynalib ketadi. Og'aynisini velosipedini minib oladi. Bir kunga arendaga olgan. Shimni shumarib olgan. O'sha qizni ko'chasidan jiringlatib bu yoqqa o'tadi, jiring jiring jiring, u yoqdan bu yoqqa o'tadi, jiring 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 jiring. Qiz bola chiqolmaydi, eshityapti hammasi, nega chiqolmaydi? Jiring. U derazadan bu derazaga, bu derazadan bu derazaga yuguradi. Darhol paqir to'la suv bo'lsa ham bo'shatib, bo'shatib, suv bahonasida shunday paqir ko'tarib chiqadi. Xuddi kamazi kutib turgan odamday, shu o'tib ketsin, keyin o'tib ketaman deganday poylab turadi. Bu yigit ham mingga qo'yib kelib gapirib o'tib ketish kerakda. Iltimos, bugun bir ko'rishaylik soat 5da. Ketdi, yigit o'zi yo'q. Mana bunaqasi aylanib ko'prikdan o'tib, magazinning orqasi bilan kelib turib, avtostolar darvozasi tagidan kelib mana bunaqasi chiqib keladi. Yana kelyapti. Qiz bola, qayerda ko'rishamiz? Soat necha? Endi yigit bu yoqqa qarab o'tadi. Tohir aka tong soat 5da ko'rishamiz. Qiz bola o'ylaydi, soat 5da deyapti. Soat 5da yo yorug' bo'ladi, mumkin emas bunday uchrashuv. Soat 5da bo'lmaydi, soat 7ga ko'rib. Yigit yana yo'q. Shu'la. Bo'pti, 7:30 man ketdim, yo'qman, bo'ldi. Ha.